sultonov sanjar aka siz o'zi aka deyishga ham arzimaysizku sultonov sanjar xullas og'zi shaloq akaga yetkazib qo'yasizlar fuqaroga bu surxondaryoliklarni o'zi nima ko'pini og'zi shaloqmi tushunmadim lekin man buni shunchaki qoldirmayman surxondaryolik deputatning turmush o'rtog'i oliy majlis qonunchilik palatasi deputati rasul Kushirbayevni marhum onasini so'kish orqali haqorat qildi bu haqda uning o'zi video murojaatda ma'lum qildi deputatning so'zlariga ko'ra yaqinda surxondaryo viloyati boysun tumani qo'bislar tumanida yashovchi ziyodulla xurramov unga telegram kanali orqali ariza yuborgan kanalda so'rovlar ularning ustuvorligiga qarab e'lon qilinadi maqsad odamlarning muammolarini hokimiyatga yetkazish u so'zini davom ettirib mamlakatda kimnidir haq haqorat qilish javobsiz qolmasligini ta'kidladi shuningdek u sanjar sultanovga kuzatuvchilar bo'lsa qonun oldida javob berishini so'radi deputat uni haqorat qilgan shaxsni tegishli moddalar bo'yicha maksimal darajada javobgarlikka tortishga harakat qilishini qayd etdi mavzu yuzasidan obyektiv kanali bo'ldi boysun tumanidan deputatimiz bor ekan zohida O'zbek va ularning erlari bor ekan Sultan sanjar ismli bu fuqaro mana shu murojaatni natijasida ya'ni unga umuman tegishli joyi ham yo'qku o'zi e, bugun tarmoq orqali e, mani shaxsan deputat sifatida vafot etib ketgan onamdan haqorat qilyapti endi chidab bo'lmaydigan darajada to'g'risi man bunga shunchaki qarab tura olmayman agar boshqa joyda bo'lganda o'zim bilardim nima qilishni işte, lekin bu kishi butun tarmoqda mani rasman shunaqa so'kib yana rahmatli onamdan so'kib qoldiryaptimi bilish kerakki bu mamlakatda birovni haqorat qilish so'kish shunchaki qolib ketmaydi javobsiz shuning uchun bu kishiga o'sha boysunni kuzatuvchilari bo'lsa yetkazib qo'yishlarini so'rardik sultonov sanjar aka siz o'zi aka deyishga ham arzimaysizku sultonov sanjar xullas siz qonun oldida javob berasiz deputatni fuqaroni haqorat qilganingiz uchun man bu ishni shunchaki tashlab qo'ymayman qonun oldida eng maksimal chora ko'rilib javob berasiz man sizni shu javobgarlikka tortqizaman man bugun mana e, ichki ishlar vaziriga shaxsan e, arizani yubordim и e, sizni jazo olganingizni ham butun xalqqa ko'rsatamiz va bilib qo'ying qolganlar ham birovni haqorat qilish onasidan haqorat qilish ayniqsa erkak kishini or nomusi bilan bog'liq or nomusiga toptalgan tegilgan odam bilasizlar nima ish qilishini hamma ham buni shunchaki <coughs> qoldirmaydi boysunliklar bo'lsa biz kuzatib turgan o'sha og'zi shaloq akaga yetkazib qo'yasizlar fuqaroga bu odam qonun oldida javob beradi bu surxondaryoliklarni o'zi nima ko'pini og'zi shaloqmi tushunmadim lekin man buni shunchaki qoldirmayman mani onamni vafot etgan onamni haqorat qilish mani oilamni mani yaqinlarimni mani qonu qarindoshlarimni haqorat qilish degani man oilamni haqoratlanishiga qo'yib qo'ymayman siz bu qilganingiz uchun qonun oldida javob berasiz buni yetkazib qo'yinglar va tarmoqdagilar ham bilsinki umuman aholi kuzatib turganlar bilsinki kusherbayevni onasidan so'kyaptiyu bu shunchaki chorib hech narsa qilmay kuzatib qoladimi degan fikr bo'lsa yo'q bu noto'g'ri man bu kishini qonun oldida javobgr qilaman qildiraman qonunlar ishlasa albatta u kishi javob beradi kim bo'lishidan qat'iy nazar qolganlarga tavsiyam hech kim bir birini haqorat qilmasin saw